Qanani atamaskachi qaynotang. Mana shu jicha chimchiq chiqib ketsa ham o'sha oh, oh deb yotib olasiz-a? Vahima qilmay kuyov bola. Meni ko'rganimni olib keldingiz. Moni olib keldim, moni. Helikopter, helikopter. Nevarangizni vertolyotini olib keldim, o'ynab o'tirasiz. Ukol vaqtingiz bo'ldi. Iya, men ukoldan qo'rqaman. Sizga qilmayman-ku. A bo'pti, keling, sizga ham qilib qo'yaman. Kuyov bola, san nari yoting, siqilib qoldik. Juda bir beso'naqasiz-da. Mo shilanga nima qilyapti? Ha? Ukol vaqtingiz bo'ldi. Bo'ldi, men ukol qilib qo'yaman. Ha, yo'q, o'zim qilaman. Yo, tuzalsa yaxshi tuzalsin deb u kattasini olib kelganman-da. Voy voy voy, nima qilyapsiz? Qatirmang, dada, qatirmang. Kuyov bola. Qatirmang. Hamma tuz ishlamayaptimi? Agar ha desangiz ko'zingizni yuming. Noto'g'ri qilgandi, ukolni. Voy, iflos. Trenddagi suvlardan ichib qo'yapsizmi? Flavisni yangi chiqqan o'rmon mevali ta'mimi? Vo. Ichasizmi? Ha deganingizda berardim. Ikkinchi ukolingizni oladigan vaqt bo'ldi. Nada ikkinchi ukolni ham kuyovim qilsin desangiz ko'zingizni yumib oching. Yumib oching. Voy dadasi, qo'y, unaqa qilmang. Yana nimadir qilib qo'ymang, o'zim qilaman. Ko'zingizni yuming agar men qiladigan bo'lsam. Yo'q, men qilaman hozir aytadi o'zi. Bo'ldi, men qilaman.